Dasturimizni dunyo sahnida ro'y bergan voqealar tafsiloti bilan davom ettiramiz. Albaniya parlamenti qurolli kuchlar bosh shtabining sobiq rahbari Bayram Begayni mamlakatning yangi prezidenti etib sayladi. U xalq majlisi deputatlarining 140 ovozidan 78-tasini qo'lga kiritdi. Parlamentdagi deputatlarning 74 nafari Albaniya o'ng sotsialistik partiyasi vakillaridir. May oyida deputatlar 3 marotaba navbatdagi prezidentni tayinlash borasida kelisha olmagandi. Endi Begay 24 iyul kuni o'z lavozimiga kirishadi.